Alaykum dada. Alaykum dadajon. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya men demang. Men dadasi. Uning соленый salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Po'rillatmasdan yech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqi. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulcha ko'targim kelyapti. Bor olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jileppa. Qayda juribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lalakatangliklar olib keldim. Nima edi u? Ha, bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki tanglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekiston hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. Tori gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, bolaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 тоже ты поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? Uni agar ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi kulasan? Odam tushmas qor bo'ling dada.